Demek ikinci round. İkinci roundumuz hammaga tanish. Sababi 10 tadan sahna ko'rinish qiladi. Birinchi bo'lib qaysi jamoa boshlab beradi? Tigers jamoasi boshlab beradi. Demek biz boshladik. Bizda ilk sahna ko'rinishi. Sevishganlar suhbati, marhamat. Ay gapir, namuncha yig'laysan. Siz tushunmaysiz baribir. Ay gapirsang tushunamanmi? Tirnog'imni sindirib oldi. Bitta tirnog'ing singan shunaqa yig'lash shartmi? Yo'q. Ha? Yarmi burnim ichida qolib ketgan. Assalomu alaykum. Boyvachcha jamoasi o'z chiqishlarini boshlaydi. Bizda ilk nomer ko'p yillar qo'yib olgan bola uchrashuvda. Men qara Sharofat. Jurana makka paylarda aylanib kelamiz, jur. Bormayman. Bormaysanmi? Jur. Yo'q, bormayman. Bo'pti, ana qishloqqa boramiz ana. Bormayman. Bormaysanmi? Yo'q. Bormaysanmi? Yo'q. Ko'ramiz sizlar, Knockout Battle boshlovchisi Mo'min aka it bozorida it tanlayapti. Ilachak. Jo'lon aka syomka boshlanadi. Tezroq bo'l, Mo'min. Bizda keyingi sahna ko'rinishi g'ibatni faqat ohang bilan tushunadigan kampirlar, ko'ramiz. Ey, ma'parat, ana Sharofat qizi ikkinchi marta qaytib kelibdi. Ha? Sharofatni qizi qaytib kelibdi. Nima? Ey, Sharofatni qizi ikkinchi marta qaytib kelibdi. Ha, Sharofatni qizi ikkinchi marta qaytib kelibdi. Ey, Sharofat. Ey, choy damlab qo'ydim. Ha? Choy damlab qo'ydim. Nima? Choy damlab qo'ydim. Nima? Choy damlab qo'ydim. Ha, choy damlab qo'ydim. Demek devam eden bizde navbatdagi sahne ko'rinishi mahbuslar suhbati. Marhamat. Karuchi, men tanisam. Ha? Ma. 8 kishini urag'anatib 13 yil olganmanmi? Yo'q. Sen nima bo'lib qamalgansan? Men ishxonani oynasini sindirganman 25 yil berib yuborgan. Voy, qanaqasiga ishxonani oynasini sindirganga berib yuboradi, voy? Nima ishda ishlaysan? Suv osti kemasida ishlayman. Ha, ukam, nima qilib turibsan? Sen nima bo'lib qamalding? Yo'q, men qamalmaganman. Ha. Men institutda o'qiyman. Yotoqxonada joy yo'q ekan, o'sha yerga keluvdim. Yo'q, vaqt berlar. Tasavvur qilamiz, botanika bog'idagi holat. Jonim, ana gulni ko'ryapsizmi? Uy, qarang, atirgul bu, atirgul. Ana unisi. Voy. Lo. Uyalmaysanmi o'tirishlaringni qara, uyalmaysanmi? O'tiribmiz, qo'lim uchun tekkizganim yo'q-ku. O'sha de 4 soatdan beri poylab o'tiribmiz, nimadir qilarmikan deb. Shuncha kameralar sarso. Shunaqasiladi. Bizga shunaqa qilib o'tiradi deb. Yetdimi jonim senga? Bu yerda ham kameralar bor. Yur boshqa yerga boramiz. Ko'ramiz, qarg'a tilini tushunadigan yigit. Ya, uyalmaysizmi? Ayol kishilar bor bu. Ko'ramiz bizda keyingi sahna ko'rinishi ko'chadagi holat. O'rtoq bilasam, aytdim unga yo'q degandan keyin. Voy, sen chupmani menga turtildingmi hozir? Menga turtildingmi? Sen o'z kimsan? Qatlisan? Qashqadaryodanmi? Voy, Qashqadaryolik ekan, maladesh mushuk bola ekansan. Mana telefonni o'sha rasmga olman, rasmga ol. Chunmanim nima rasmga olaman? Qashqadaryolar Toshkentda ko'pku. To'g'ri, Qashqadaryolik ko'p, lekin tan olgani bitta bo'ldi-da. Mana. Ko'ramiz, sevishganlar suhbati. Men seni sevaman, g'unchalabida. O'pishdek titragan shabnam misoli. Men seni sevaman, ko'kka ost. Nima yig'layapsan? Men she'rimdan ta'sirlanib yig'layapsanmi? Yo'q, kecha yangi naushnik olib, bittasi ishlamayapti. Demak, ko'ramiz, ko'chada disk sotuvchi.
Kelin bana diskle var zor zor diskle. Ya salam aleyküm. Ya salam aleyküm aga kelin kelin. Diskle var mı? Var var. Prikonli. Prikonli. Komedya. Komedya. Var. Kani? Jolan Shodmanov qora tanli bojalar. Yo yo kerak emas. Qarang. Ujus mom ujus. Var. Qo'rqish. Var var. Jolan Shodmanov qora tanli bojalar. Nimasi ujus buni? O'zlari chiqqanlar shaxsan. Ha yo'q. Qarang qarang. Qarang. Var var. Jolan Shodmanov qora tanli bojalar. Nima suyat buni? Uyat deb bunaqa kino olish kerak. Ko'ramiz bizda g'alati uchrashuv. Hozir sevgan qizim keladi. Oyog'imni bilib qolmasa bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hayajon yo'q. Assalomu alaykum odam. Masoqalingiz yaxshi, biz yaxshi keldingizmi? Eshitdim, sovchi jo'natdim, rozi bo'libsiz. Anaqa, yuring, bog'lanib aylanib gaplashaylik, turmaylik. Yo'q, turursa bo'ladi. Yo'q, yuringlar, yuringlar aylanamiz. Ha, ketdik. Voy, voy, nima unaqa yurasiz, tinchlikmi? Chuqurchalar ko'p ekan, jonim. A, bu aylanib o'tish kerak edi, aylanib o'tishga. O'qishdagi holat, ko'ramiz. Hey! Bu yerda chakish mumkin emas. Boring, aka, narroqqa boring. Hey! Rostdan bu yerda chakish mumkin emas. Aka, boring, bosh qotirmay. Hoy! Bu yerda chakish mumkin emas. Boring, bosh qotirmagin. Bu yerda chakish mumkin emas dedim, tasha. Bo'lar ekan-ku. Hey! Bu yerda chakish mumkin emas. Ko'ramiz basseynda sevishganlar. Yaş kız tarzı böyle değil mi? Bizde sevişkenler, görüyoruz. Canım, iki tosan bopte, akşi tolho, hayır. Yani... Aha, işte ondan, buldu, buldu. Ko'ramiz tog'da adashib yurgan bola. Ye, tog'lar ku aksa. Salom tog'lar. Salom tog'lar, tog'lar. Men baxtliman. Men baxtliman, baxtliman. Men Qashqadaryodanman. Men Surxondaryodanman. Ko'ramiz shahar PlayStation'dagi holat. Uchburchi, gol! Endi esa qishloqdagi holat. Abrikot, abrikot, ber, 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 ha, ur, ur, ha, tep, tep. Odam zerikdi, nima o'ynaymiz? Ha? Nima o'ynaymiz? Iltimos, futbol o'ynaylik. Demak, ikkinchi raund tugadi. Ikkinchi raundga beriladigan summalar. Tigers jamoasiga nechta pul berasiz? 100 ming so'm beraman men. Men 75 ming. Tigers. Boyvachcha jamoasiga esa 50 ming beraman. Balga o'rganib qolman. 75 ming.